Assalomu alaykum yurtdoshlar, YouTube va Instagram подписчик lari. Mana qish mavsumi ham kelyapti. Mana qishga tayyorgarlik qilyapmiz. Mana tikib qo'ydim. Mana kimga kerak bo'lsa antik telpak, norka telpak har xilidan tikib qo'yibmiz. Заказ beraverasizlar, tayyorlari bor. Mana norka telpaklar har xili, коричневый, темный коричневый цвет har xilisidan bor. Kepkalar bor, mana har xilisidan bor kepkalar. Ko'raverasizlar, заказ beraverasizlar, tayyorlari bor. Mana norka telpaklar фабричный qilib tikib qo'yibman, hamma yog'i bor, teketkalari hamma yog'i bor. Mana antiklarni ko'ring, antiklar. Antiklarim zo'r, вообще zo'r antiklarim. Ko'ring. Mana norka telpaklar tayyor qilib tikib qo'yibman. Kimga kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. 93lik 466 81 87. O'ktam telpaklari deb uz deb yozsangiz YouTube'da, Instagramda chiqadi. Tikib qo'ygan bosh kiyimlarim. Ko'ring. Hamma yerga доставка bor. Uzoqda yurganlar ko'ring, доставка miz bor. Telefon qilasizlar, qayerga yubor desangizlar yuboramiz. Pochta orqali, taksi bilan yuboramiz. O'zbekiston bo'lsa, Qozog'iston, Rossiya bo'lsa, pochta orqali yuboraman. Mana ko'ring telpaklarimni. Mana antik telpaklar ko'ring. Kimga kerak bo'lsa antik telpak tikib ham beraman заказ. Mana tayyorlar ham bor, размер lari har xil. Ko'ring. Mana norka telpaklar kimga kerak bo'lsa, mana tayyor qilib tikib qo'yibman. Mana kepkalar bor, mana. Kepkalar bor, norka bilan qo'yilib tikilgan, qo'zi teri qo'yilib tikilgan kepkalarim ham bor, norka. Ko'ring. Chiroyli qilib tikib qo'yibman. Замш lisi ham bor, ko'ring. Mana bunday kepkalar ham bor. Kepkalar, ko'ring. Buxoro qorako'lchasi bu. Ko'ring. Kimga kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Kim ko'rayotgan bo'lsa like bosib yuboringlar, like bosib keng tarqaladi. Hammaga O'zbekistonni, Xorazmning milliy kiyimi hamma ko'rsin. Like bosib yuboringlar. Hamma ko'rsin bizni bosh kiyimlarni.